Qo'limdagi ana shu brendni hayotlaringizga bir marta ham ishlatmagan bo'lsalaringizda ham, lekin shu brend reklamasini обязательно ko'rgansizlar. Sizga mumkin emasmi? Sizga qachon mumkin? Odam bo'lganimda. Siz o'zi odamsiz-ku. Salonchiman-ku hozir. Xuddi ana shu brendni hozir sizlar bilan bitta-bitta raspakovka chek qilamiz. Hozir esa nima karomatlar ko'rsatadi, bitta-bitta ko'rib chiqamizda. Sizlar bilan o'zlari uzatgan kosmetichka to'ladimi, yo'qmi tekshirib ko'ramiz. Birinchi bo'lib o'sha hozirgi hamma blogerlar reklama qilayotgan ajoyib pedlar. Buni hidini yeyishim kelibdi. Shunaqa shirin hid buni. Bu yeb emas ekan. Toner pechamiz o'zini vazifasini vazifasini yaxshi bajargunicha, hozir men buni nima uchun ishlatishlarini aytaman. Yuzni kremi yaxshi yotishga yordam beradi. Короче, yuzni namlantiradi, bachalar, o'zimiz tilimizga gaplashaylik. Va kosmetichkamizni to'ldirishni boshlaymiz. Birinchi mahsulotni solamizda. Umyvalka. Hamma umyvalkalar shunchaki ana bu yoqdan qisib chiqarib, tiq qilib yuvsa, bularni umyvalkasini o'zini shotkachasi bor ekan. Kosmetichkamizga solib qo'yamiz. Afchasini o'zi odamni shunday tortadi. Bu nima? Sizlar nima chiqaryapsizlar? Hidchasi shunaqa mazza. Bu kunduzgi krem, kunduzgi uhod. Bu menimcha parfyumerni krem bo'lsa kerak, chunki hidi dahshat. Uchinchisini solamiz, ko'p gapirmasdan. Keyingisi esa stik. Menimcha hozir hamma brendlar stik formatiga narsani chiqaryapti. Faqat krem emas, tonalni deysizlarmi, rumyana deysizlarmi, SPF deysizlarmi, hammasi stik formatiga chiqyapti. Esa yuzini yaltillatib turishni yaxshi ko'radiganlar, mat va effektni umuman yoqtirmaydiganlar uchun ana shunday qilib chiqsalaringizlar, agar yuzlaringiz yaltirab o'tirar ekan. Makiyajdan keyin ham bemalol surtsalaringizlar bo'ladi. Yuzlaringizdagi makiyajlaringizni umuman o'chirtirib tashlamaydi. Kosmetichkamiz to'labdi. Oxirgisi SPF krem. Bizga qor yog'ibdi. Endi tez qor tugasinda oftob chiqsin, чтобы men bularni SPF'larini sinab oftobga chiqishim kerak. Va nihoyat biz kosmetichkamizni to'ldirib ko'rdik, lekin men bulardan ko'proq BB krem kutgandim. BB kremni juda ham fanatiman. Keyingi mosh videolarimizga BB krem jo'natib tursalar, ularni ham sizlarga obzor qilib beraman. Bu mahsulotlarning hammasida esa pastga qoldirgan profilimdan topishlaringiz mumkin. Video yoqqan bo'lsa like qo'yinglar, podpiska bosinglar. Agar shunaqa formatdagi videolar ko'paysin desalaringizlar, pastga plusik qoldiringlar.